Ob-havoning keskin sovushi bilan isitish moslamalariga bo'lgan ehtiyojimiz har qachongidan ortadi. Bu esa isitish, yoritish uskunalaridan ehtiyotkorlik bilan foydalanishni taqozo etadi. Ma'lumki, yonilg'i mahsulotlari orasida boshqalariga nisbatan eng xavflisi tabiiy gazdir. Tabiiy gazning to'liq yonmasligi, gaz oqimining bexosdan va har xil omillarga ko'ra uzilib qolishi, xona ichida gaz to'planishi, gaz plitasini yoqib qo'yib, soatlab xabar olmaslik, isitish pechlariga gazni ulashda xavfsizlik choralarini ko'rmaslik hamda parvolik, portlash, yong'in chiqishi, shuningdek, is gazidan zaharlanish holatlari bilan bog'liq baxtsiz hodisalarni keltirib chiqaradi. Shuning uchun ham gaz uskunalarini ehtiyotkorlik bilan mutaxassislarning bergan tavsiyalari asosida ishlatishimiz zarur. Samarqand viloyatida bu kabi ko'ngilsiz holatlarni oldini olish maqsadida shahar va tumanlarda sohaviy xizmatlarni jalb qilgan holda profilaktik tadbirlar kuchaytirilgan. Bu kabi tadbirlar Bulung'ur tumanidagi Navbahor mahalla fuqarolar yig'inida ham tashkil etildi. Mahallada yakka tartibdagi uy-joylar bilan bir qatorda ko'p qavatli turar joy binolari ham mavjud. Bulung'ur tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi va sohaviy xizmatlar hamkorligida aholi xonadonlarida uyma-uy yurish orqali tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Bunda asosiy e'tibor fuqarolarni suyultirilgan gazdan foydalanishda yong'in va xavfsizlik talablariga javob berishi, isitish pechlarini mutaxassislar ko'rigidan o'tkazilganligiga qaratilmoqda. Shuningdek, ko'p qavatli turar joy binolarini isitishda fuqarolar doimiy ravishda ogoh bo'lishi, belgilanmagan joylarda va xonada maishiy gaz balonlardan foydalanmasligi hamda uyni muntazam ravishda shamollatib borishi lozimligi tushuntirildi. Pastarxom tumanida tashkil etilgan profilaktik tadbirda har bir aholi yashash xonadoni to'liq ko'rikdan o'tkazilishi va bu jarayonga sohaviy xizmat xodimlari jiddiy e'tibor qaratishi ta'kidlandi. Profilaktik tadbir davomida aholi tomonidan qo'lbola standart talablariga javob bermaydigan asbob-uskunalardan foydalanish, gaz tarmoqlariga rezina shlang orqali ulanish, dudburonni tozalamaslik va uy ichini isitish maqsadida ochiq ulovdan foydalanish oqibatida fuqarolarning is gazidan zaharlanishi hamda havo gaz aralashmasi chaqnashlar sodir bo'lmasligi bo'yicha tushuncha va yo'riqnomalar berildi. Pastqo'rg'on tuman favqulodda vaziyatlar normativ texnika bo'limi tomonidan Pastqo'rg'on tuman hududida qurilayotgan qurilish obyektlarida yong'in xavfsizlik qoidalariga va qurilish me'yor qoidalariga amal qilish borasida o'rganishlar olib borilmoqda. Shu o'rganishlar jarayonida qurilish obyekt rahbarlariga yong'in xavfsizligi amal qilish to'g'risida tushuntirishlar olib borilmoqda. Shu bilan birgalikda ushbu yerda xizmat olib borayotgan ishchilar tungi vaqtda qolayotgan yotoq joylar ko'zdan kechirilib, yong'in xavfsizlik qoidalariga amal qilish to'g'risida tushuncha berilib borilmoqda. Pastqo'rg'on tumanidagi 3-son kasb hunar maktabida o'quvchi va o'qituvchilar uchun ham targ'ibot tadbiri tashkil etildi. Dastlab yig'ilganlarga is gazidan zaharlanish va yong'inlarni keltirib chiqaradigan omillar haqida gapirib, har bir fuqaro o'z xonadonida qo'lbola suv isitish qozonlari, sertifikati bo'lmagan isitish pechlaridan foydalanmasliklari tushuntirib o'tildi. Eng yomoni gaz asboblarini tarmoqqa rezina shlanglar bilan ulash, uni qarovsiz qoldirish natijasida ko'pgina ko'ngilsiz hodisalar sodir bo'lishi misollar bilan aytib o'tildi. O'quvchilarimizga is gazini oqibatidan keladigan salbiy holatlar, keyin uylaridagi pechlar, isitish moslamalaridan qanday foydalanishlarini hammasi yo'riqnoma bo'yicha tushuntirishlar olib borildi. Aholi xonadonlarida uyma yurib tushuntirishlar olib borilmoqda. Bunda asosan aholi xonadonlarining dudburonlari, ularda gaz plitalarining ishlashi, sozligi, gaz shlanglarining rezina bo'lmasligi, undagi ham mutlaq qoldirilganlik holatlari tekshirib, elektr simlari ochiq holatlari, elektr korobkalariga ahamiyat berib tekshirib o'rganib chiqilmoqda. Tumanda 170 ta mahalla bo'lib, bulardan 170 tasining ichida 84 ta ko'p qavatli imorat bor. Hech kim ishlatganda uni qarovsiz qoldirmaslik kerak, yosh bola oldida o'ynamaslik kerak. Quritish maqsadida kiyim kechaklarni ustiga qo'yish kerak emas. Qurib, esdan chiqib ketadi, biror bir ish bilan chiqib ketishi mumkin shoshilib. Suv vositalarini qarovsiz, nostandart va sertifikatlanmagan isitish pechkalaridan foydalanish mutlaqo taqiqlanadi. Bu yong'in kelib chiqishi va is gazdan zaharlanishi asosiy sabablardan biri hisoblanadi. Targ'ibot tadbiri davomida o'quvchilar uchun texnikalar ko'rigi ham tashkil etildi. Unda soha xodimlari favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda ishlatiladigan asbob anjomlar, yong'in vaqtida mavjud o't o'chirish mashinalarini yetib borishi va uni bartaraf qilishdagi harakatlar tushuntirildi. Shuningdek, shartli ravishda sodir bo'lgan yong'in tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan bartaraf etildi. Is gazidan zaharlanishlarni oldini olish maqsadida Oqdaryo tumanida ham profilaktik ishlar kuchaytirilgan. Oqdaryo tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari hududdagi ijtimoiy soha obyektlari, maktab va maktabgacha ta'lim muassasalarini kuz-qish mavsumiga tayyorlash va mas'uliyatli mavsumni betalofat o'tkazish uchun nazorat ko'riklarini o'tkazmoqda. Bunda asosiy e'tibor isitish qozonlarini sozligi, dudburonlarni belgilangan talab asosida o'rnatilganligi va isitish pechlari mutaxassislar ko'rigidan o'tkazilganligiga qaratilmoqda. Shuningdek, o'quvchi va o'qituvchilar
o'rtasida profilaktik suhbatlar tashkil etilib, kundalik hayotda tabiiy gaz va boshqa yoqilg'i turidan foydalanganda yong'in va texnika xavfsizligiga rioya etilishi tushuntirilmoqda. Bundan tashqari, tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari hamkor tashkilotlar ishtirokida aholi xonadonlaridagi dudburonlarning sozligi, uni belgilangan me'yor asosida xonadonlarga o'rnatilganligi va maishiy gaz balonlardan foydalanishda yong'in xavfsizligi qoidalariga qat'iy amal qilish lozimligini tushuntirib o'tmoqda. Aniqlangan kamchiliklar joyida bartaraf etilib, zaruriy ko'rsatmalar berilyapti. Samarqand tumani Gulobod parandachilik mahalla fuqarolar yig'inlarida aholini is gazdan zaharlanish va 2021-2022 yillar kuz-qish mavsumini ko'ngildagidek o'tkazish maqsadida profilaktik tadbir tashkil etildi. Profilaktik tadbirda ko'p qavatli xonadonlarni dudburon va ventilyatsiya tizimlarini ta'mirlash, izolyatsiyalash hamda tozalash ishlari amalga oshirildi va o'rganishlar davomida aniqlangan kamchiliklarni o'z joyida bartaraf etish choralari ko'rildi. Bir qator profilaktik ishlar amalga oshirilmoqda. Buning asosiy sababi o'sha kasb-hunar maktabimizda kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik holatini is gazidan zaharlanishni oldini olish masalalari bo'yicha o'quvchilarimizga juda ham ma'lumot berib o'tdilar. Mutaxassislar tomonidan tahlillarga ko'ra oktyabr oyining jami Samarqand tuman hududida 72 yong'inlar sodir bo'lgan bo'lib, ana shu yong'inlar natijasida 3 nafar fuqaroda turli xil kuyish tan jarohati olib, shifoxonaga yotqizilgan. Yong'inlarning asosiy kelib chiqish sababi shulardan iboratki, ya'ni yosh bolalar nazoratsiz qoldirish, issiq pech shimorisini nosozligi hamda undan tashqari elektr tarmoqlarining nosozliklari misol tarqas keltirishimiz mumkin. Isitish mavsumi boshlanishida xonadonlar o'rnatilgan o'sha issiq pechlarning xavfsiz ekanligini batafsil ko'zdan kechirmaslik oqibatida ayanchli va qayg'uli holatlar ham sodir bo'lmoqda. Bular asosan aholi xonadonlarida yong'inlar, havo va gaz aralashmasining chaqnashi yoki portlashi yoki fuqaroning gazdan zaharlanishiga olib kelishi mumkin. Tabiiy gaz tarmog'iga ulangan har bir qo'lbola is pechining tutun chiqarish murusining tozalanmasdan, befarqligiga uni tekshirmasdan kechasi yoqib uxlash oqibatida ham har xil ko'ngilsiz hodisalar sodir bo'lmoqda. O'tgan 10 oy davomida tumanimizda jami bitta shunaqa holatda sodir bo'lgan bo'lib, ya'ni fuqaro is gazini zaharlanib halok bo'lishlari bilan bog'liq hodisa sodir bo'lgan bo'lib, oqibatda 2 nafar fuqaro halok bo'lgan, achinarlisi ular ikkovlari ham hali voyaga yetmagan bo'lardi. Qisqa qilib aytganimizda, kuz-qish mavsumida har bir fuqaroni isitish vositalarini foydalanishda yong'in va texnika xavfsizligi qoidalariga amal qilsa, u o'zining hamda sog'lig'iga, hamda oila a'zolarining sog'lig'iga, hamda moddiy boyligiga asrab qolishga katta hissa qo'shgan bo'lardi. Olib borilayotgan profilaktik tadbirlar aholini is gazidan zaharlanishini oldini olish va yong'in xavfsizligini ta'minlashga qaratilganligi bilan ahamiyatli bo'lmoqda. Har birimiz yong'in xavfsizligi qoidalariga qat'iy amal qilishimiz va ogoh bo'lishimiz davr talabidir.